Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda sizga leksikologiya va leksikografiya haqida ma'lumot beramiz. Ma'lumki, leksikologiya tilning lug'at boyligi bilan shug'ullanuvchi tilshunoslikning mustaqil sohasi hisoblanadi. Leksikologiyaning o'rganish obyekti so'z xususiyatidan kelib chiqqan holatda uning muayyan turlarini ajratishimiz mumkin. Birinchisi umumiy leksikologiya, ikkinchisi xususiy leksikologiya, uchinchisi qiyosiy leksikologiya, to'rtinchisi nazariy leksikologiya va beshinchisi amaliy leksikologiya. Hozirgi o'zbek adabiy tili leksikologiyasi alohida bir mustaqil fan sifatida 20-asrning 40-chi yillariga to'g'ri keladigan bo'lsa, demak bu nuqtai nazardan mazkur leksikologiyani amaliy masalalari dastlabki o'sha leksik birliklarga, ya'ni obyekti so'z deb qaralishi, leksik sathining obyekti so'z deb qaralishi, biroq 20-asrning 70-chi yillaridan o'zbek tilshunosligiga Abdulhamid Nurmonov, Nizomiddin Mahmudov kabi bir qator tilshunos olimlar tomonidan tatbiq etilgan va ilmiy asoslab berilgan sistem struktur tilshunoslikning kirib kelishi natijasida leksik sathining birligi asosan so'z emas, leksema ekanligiga ishorani berilishi va leksema leksikologiyaning o'rganish obyekti bo'la olishi kabi ilmiy xulosalarga kelishi yoki o'sha dastlabki bosqichlarda leksik sath birliklari faqat shakliy tomondan tavsiflash bilan bog'liq masalalar bilan shug'ullangan bo'lsa, keyingi bosqichlarda asosan sistem struktur tilshunoslikni natijasida har bir leksemani ichki, ya'ni semantik tomoniga e'tiborini berilishi nazarda tutilishi va bu o'sha sistem struktur tilshunoslikni ta'siri natijasida o'zbek tilshunosligida ko'plab ilmiy ishlar, ilmiy tadqiqot ishlarini yuzaga kelishi, xususan, masalan, o'sha 19-chi asrda va mustaqillik yillaridan keyingi qator ishlarni yuzaga kelishi, masalan, Umida Qobulova tomonidan metaforik matnni integral va differensial semalar munosabati yoki Sharipova O'lmasoy opani ishlarida o'sha harakat semalik leksemalarni tadqiqi yoki tilshunos Muhayyo Hakimovani ishlarida bevosita o'sha leksik birliklarni temporal ma'nolarini tadqiq etilishi va hozirgi kun nuqtai nazardan gradonomiya, partonimiya kabi gipogiperonimiya hodisalarini kuzatilishi va farg'onalik tilshunos olimimiz professor Sharifova Iskandarova tomonidan maydon nazariyasini tadbiq etilishi yoki o'sha Ravshanxo'ja Rasulov tomonidan valentlik nazariyasi masalalarini tadbiq etilishi aynan leksikologiyaning eng so'nggi yutuqlari sifatida nazariy leksikologiya turi doirasida olib borilayotgan tadqiqotlarning natijasi deb aytishimiz mumkin. Xulosa qilib aytganda, bir so'z bilan aytganda, leksikologiyaning maxsus turi leksema va so'z o'rtasidagi mana shunday nazariy masalalar bilan shug'ullanadi. Undan keyingi bo'limi, ya'ni o'sha amaliy leksikologiya deb nomlanuvchi leksikologiyaning turi asosan leksik birliklarning ko'plab o'sha nutqiy jarayondagi imkoniyatlari bilan bog'liq holatda qaraluvchi soha turi deb qayd etiladi va bu nuqtai nazardan asosan biz o'zbek tili stilistikasi, nutq madaniyati fanlarini amaliy leksikologiyaning bir ko'rinishi turi sifatida belgilashimiz mumkin. Demak, leksikologiyaning o'rganish obyekti so'z degan tushunchadan kelib chiqqan holatda bevosita leksikologiyaning bir qancha yana ko'rinishlarini aytishimiz mumkinki, obyekti so'z, ya'ni so'zni o'rganish nuqtai nazardan, so'zni o'rganish maqsadi vazifalardan kelib chiqqan holatda leksikologiyaning quyidagi turlarini ham sanashimiz mumkin. Ya'ni birinchi o'rinda semasiologiya, har qanday leksemaning ichki semantik xususiyatini o'rganish bilan shug'ullanuvchi alohida mustaqil sohasi. Ya'ni masalan, misol qilib keltiradigan bo'lsak, sistem struktur tilshunoslikning ta'siri natijasida o'zbek tilshunosligi, ya'ni leksik sath, nafaqat leksik sath, bu balki butun tilshunoslik sathlarida qo'llanilgan komponent tahlil metodi kirib keldiki, komponent tahlil metodi asosida leksik sath birligi sifatida, masalan, misol uchun keltirsak, aka leksemasining semantik tarkibi bevosita ajratila boshlandi. Ya'ni aka leksemasi
дастап, масала номинатив бірлік сфатада, лексик бірлік сфатада у аташ маносы білан біргелікті, юаш маносын ифодалашы, яни ментан кәтті чүнчасыны беріші, джинс, яни еркек чүнчасыны беріші, ойлады бош, фарзант маносы, тонғыч маносыны беріші, вахо кәзо кәбі хсусиятла, манашу лексикологияның айна тимасиология дойраста қаралучы масалалары таркебуге кирады деп айтышымыз мүмкін. Шуниндек, уже лексик бірліклерінің ічкі компонент қсусиятлары, яғни систем структур тұлшынасының тасыры натижасты, лексик бірліклерінің бейвасиді қарқанды лексиманың намымасы ба семемасы деген чүнче кіріп келді. Масалан деген бұсек, китап лексимасыны келтіра деген бұсек, китап лексимасының ихы қсусияты фарқланды. Яғни намымасы, ҳамда семемасы. Бу нима дегани? Семемасы, яъни семемасы деганимизда бевосита айнан юқоридаги ўша лексик бирлигини икки томонлама бирлик эканлиги, яъни ташқи томони, яъни фонетик сўз, нечта товуш, нечта буғундан ташкил топганлиги лексик бирликнинг намимасини ташкил этадиган бўлса, у лексик маъно yoki leksik leksimaning semiymasi bevosita o'sha so'zning anglatayotgan tushuncha ma'nosi, ya'ni semasi bevosita o'sha leksimaning semantik xususiyati bilan bog'liq bo'lgan xususiyat deb aytishimiz mumkin. Demak, leksik birliklardagi namoyma va semima bevosita farqlangandan keyin har qanday semima tarkibida muayyan semalar mavjudligi. Masalan, kitob leksemasining tarkibida demak birinchi o'rinda o'quv quroli masalan kitob leksemasining semantik tarkibida birinchi o'rinda o'quv quroli ikkinchi o'rinda demak bevosita nashr etilgan nashr etilgan va o'qish uchun mo'ljallangan yoki deymiz bevosita demak muqovalangan va hokazo tushunchalarni ifodalashi bevosita uning semantik tarkibi bilan bog'liq bo'lgan xususiyatlar deb o'tishimiz mumkin. Demak, leksemaning semantik tarkibi, ya'ni mazmun ifodalanuvchi tomoni bilan shug'ullanuvchi alohida nazariy bir bo'lim sifatida qaraluvchi bo'lim bu semasiologiya deb nomlanadi. Ikkinchi yana bir leksikologiyaning ikkinchi yana bir bo'limi sifatida aytishimiz mumkinki, bevosita bu leksikografiya. Leksikografiya haqida darsimizni so'ngida biz yana alohida ma'lumotlar beramiz. Leksikografiya asosan lug'at tuzish ishlari, lug'atchilik masalalari bilan shug'ullanuvchi leksikologiyaning alohida bo'limi deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari onomastika, onomastika, antroponimika, zoonomika, gidronimika kabi bo'limlari borki, bu bo'limlarning hammasi ham o'sha leksik birlikka bo'lgan yondashuvi, leksik birlikni o'rganishdan kelib chiqqan maqsadiga ko'ra alohida mustaqil bo'limlar sifatida namoyon bo'ladi deb aytishimiz mumkin. Leksik birlik, ya'ni leksema muayyan tushuncha, voqea, hodisa, obyektiv borliq haqida muayyan tushunchani ifodalovchi tilning lug'at birligi deb aytishimiz mumkin. Bu demak, har qanday so'z ham leksik birlik, ya'ni leksema darajasiga ko'tarila olmaydi deb aytishimiz mumkin. Leksema deganimizda leksemaning asosan o'sha semantik tarkibi bilan bog'liq holatda qayd etadigan bo'lsak, leksema ya'ni so'z leksema darajasiga ko'tarilishi uchun uning muayyan tushuncha anglatish xususiyati yetakchilik qiladi. Ya'ni leksema muayyan voqea hodisa obyektiv olam haqida tushuncha tasavvur beruvchi mustaqil birlik darajasida bo'lishi nazarda tutiladi. Va har qanday so'z leksema bo'lishi uchun, demak, uning tarkibida birinchi o'rinda u, demak, leksik ma'noga ega bo'lishi kerak. Leksik ma'noni bera olishi kerak. Va leksik ma'noni bera olgandan keyin leksik ma'noni tarkibida agar
birinchi o'rinda, demak, nomlash xususiyati. Nomlash, ya'ni ko'pincha biz denotat deb beramiz. Denotat deb beramiz. Ikkinchisi, demak, ma'no xususiyati. Ma'no anglatishi. Anglatishi albatta muhim xususiyat hisoblanadi. Demak, biz mustaqil so'z turkumlari doirasida qaraluvchi 6 ta mustaqil so'z turkumi, ya'ni turkumlanish nuqtai nazaridan berilayotgan o'sha 6 ta mustaqil so'z turkumi tarkibiga kiruvchi birliklar leksik sathini alohida birligi sifatida qaralishi bilan birgalikda yordamchi so'zlar tarkibiga kiruvchi, masalan, undalmalar, undov so'zlar, taqlid so'zlar va hokazo nimalarimiz asosan muayyan o'sha mustaqil ma'no anglatish xususiyatiga ega bo'lmaganligi va ulardan nomlash hamda leksik semantik xususiyatni berish imkoniyati bo'lmaganligi nuqtai nazaridan leksik sath birligi bo'la olmaydi deb qarashimiz o'rinli deb ayta olaman. Bundan tashqari leksik ma'no tarkibida ikki xil hodisa amal qiladi. Demak, birinchisi nomlash, denotat. Ikkinchisi, demak, ifoda. Ifoda, ya'ni tushuncha. Tushuncha anglatishi yetakchilik qiladi. Ya'ni nomlash xususiyati asosan, masalan, deymiz, o'sha biron bir predmetni agar daraxt leksemasini olib qaraydigan bo'lsak, o'sha o'simlik turining bittasini ko'rinishini, ya'ni daraxt leksemasi orqali atash xususiyati nazarda tutilsa, masalan, dastlabki predmetni atash ma'nosi yetakchilik qilsa, ifoda tushunchasi, ya'ni ifoda semasida esa asosan uning anglatayotgan tushunchasi, masalan, daraxt atash leksemasi bilan birgalikda bevosita qalin, qabariq, po'stlik, shox shabbali, chuqur, keng, ildizli tushunchani atash xususiyati bevosita ifoda, ya'ni semasini tashkil qiladi. Bundan tashqari, demak, leksik, agar xulosa qilib aytadigan bo'lsak, leksik ma'no bu o'sha leksemaning obyektiv olam, borliq, voqea, hodisa, maza, ta'm va hokazo, demak, obyektiv olam, borliq haqidagi anglatayotgan tushunchasi deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari, leksik birliklar tarkibidagi semalar haqida gaplashadigan bo'lsak, leksik birlik tarkibidagi semani ichida, semalarni ichida bevosita quyidagi hodisalar, tushunchalar amal qilishi lozim hisoblanadi. Demak, birinchisi atash, semasi, ya'ni denotat. Ba'zi adabiyotlarda referent deb yuritiladi. Referent. Ikkinchisi, ya'ni baho semasi. Ba'zi adabiyotlarda konnotat. Konnotat deb yuritiladi. Uchinchisi, vazifa. Vazifa semasi, bo'lishi lozim. Har biriga to'xtalib o'tsak, demak, atash semasi xuddi yuqorida aytgandek, leksemaning semantik tarkibida qaraluvchi nomlovchi xususiyat bilan bevosita bog'liq hisoblanadi. Masalan, nomlash xususiyati asosan bitta leksemaga berilgan o'sha atovchi, ya'ni denotativ ma'no, uzual ma'no bilan bog'liq bo'lgan xususiyat hisoblanadi. Masalan, do'ppi, kallapo'sh yoki takya so'zlarini olib qaraydigan bo'lsak, o'sha do'ppi so'zini o'zidagi dastlabki o'sha kiyimni, ya'ni bosh kiyimini nomlanish xususiyati yetakchilik qiladi deb aytishimiz mumkin.
İkincisi demek bahwa siyaması degenimizde bahwa siyaması da asosan uje konnotativ mano bilan bog'liq bo'lgan xususiyat, ya'ni semantik xususiyat nazarda tutiladiki, ayrim bir leksemalar nutq tarkibida tayyor holatda o'zining o'sha semantik xususiyati ijobiy yoki salbiy bo'yoqdorlikka ega bo'lishi bilan birgalikda bahwa siyamasi o'sha leksemaga biriktirilgan bo'ladi. Masalan, o'sha barzangi, besunaqay yoki go'zal, xushro'y kabi leksemalarda ijobiy va salbiy bo'yoqdorlik xususiyati ko'rinib turadigan bo'lsa, demak, bevosita konnotativ yoki bahwa siyamasi har qanday leksema tarkibida qaraluvchi xususiyat deb aytishimiz mumkin. Ba'zi o'rinda biz o'sha konnotativ ma'no deganimizki, masalan, rus tilshunosi Tili o'zining ishlarida alohida qayd etadiki, konnotativ ma'no deydi, nutq jarayonida asl ifodasini topuvchi bir imkoniyatga ega bo'ladi deydi. Ya'ni deydi, masalan, deydi, ruchkani o'sha sterjini siqib turib qo'yib yuborilganda qanchalik tez harakatga kelsa, konnotativ, ya'ni bahwa siyamasi ham nutq jarayonida shu darajada o'zini bir imkoniyatini ko'rsatadiki, deydi, bu insonni qaysi faktorlar va qaysi omillar asosida bu narsani amalga oshirayotganligi neyrolingvistika uchun bir munozarali masala deb qayd etadi. Ya'ni mana masalan yuz, bet, aft, bashara, chehra, oraz, ruxsor kabi leksemalarni keltiradigan bo'lsak, nutq jarayonida biz kerakligini o'sha ijobiylik yoki salbiylik nuqtai nazaridan mana shu sinonimik qator sinonimik variantdan kerakligini qo'llay olishimiz bu o'sha neyrolingvistika ham uchun ham bir muammoli masala hisoblanadiki, ya'ni rus tilshunosi Ahmanova o'zining o'sha neyrolingvistikaga bag'ishlangan ishlarida bevosita bu qanday mexanizmlar asosida amalga oshadi, bu narsa o'sha tilshunoslikda o'rganishi zarur bo'lgan bir masala degan bir fikrlarni bildiradi. Demak, bahwa siyamasi har qanday leksemaning tarkibida biriktiriladi va bunday xususiyat albatta o'sha leksemaning semantik tarkibida qaraluvchi hodisa hisoblanadi. Bundan tashqari, masalan, Jamolxonov, Hasanboy Jamolxonov o'zining hozirgi o'zbek adabiy tili deb nomlangan darsligida vazifa siyamasini ham keltiradi va Domla o'zining ishlarida alohida qayd etadiki, vazifa siyamasi deb ajratilish deydi, leksemaning semantik tarkibi uchun yuqoridagi, ya'ni atash va bahwa siyamasi zaruriy bir semantik imkoniyat deb qaralishi bilan birgalikda vazifa siyamasi unday zaruriy bir siyama deb biriktirilmasligi kerak deb aytadi. Xususan tilshunos Muhayyo Hakimov ham o'zining ishlarida aytadiki, leksemaning vazifa siyamasini har qanday leksemaning semantik tarkibida qaraluvchi bitta umumiy bir paradigmada qaraluvchi xususiyat deb qaramaslik kerak. Chunki leksemaning vazifa siyamasi har qanday leksemaning o'zining ichki imkoniyatidan kelib chiqqan holatda berilishi kerak degan bir o'rinli fikrni ta'kidlab o'tadi. Vazifa siyamasi asosan o'sha leksik birlikning boshqa yoki gap yoki matn tarkibida boshqa til birliklari leksemalar bilan birika olish imkoniyati yoki imkoniyatini mavjud emasligi bilan belgilanadigan holat deb aytadi. Bu nuqtai nazardan mazkur tilshunoslarimizning fikrlarida jon bor deb aytishimiz mumkin. Demak, shuning uchun ham xulosa qilib aytadigan bo'lsak, demak, shuning uchun ham tildagi barcha so'zlar, ya'ni lug'at tarkibida joylashgan barcha so'zlar ham, ya'ni leksema doirasi darajasiga ko'tarila oladi deb ayta olmaymiz. Hozirgi kundagi, ya'ni sistem struktur tilshunoslikning yondashuvi va mana shunday komponent tahlil masalalarining tilga, leksik sathiga tatbiq etilishi esa mana shunday xulosalarni xulosalarga kelishga sabab bo'ldi deb ayta olamiz. Leksik sath birliklarida, masalan, ma'no munosabatiga ko'ra, ma'no munosabatiga ko'ra, demak, biz bevosita sinonimlar, ikkinchisi, demak, antonimlar va uchinchisi sinonimlar va antonimlarni ajratadigan bo'lsak, demak, har ikkalasiga bir ta'rif berib ketadigan bo'lsak, biz ko'pincha darsliklarimizda sinonimlar
ma'nosi bir-biriga ma'nosi bir xil, shakli har xil bo'lgan so'zlar sinonimlar deb aytib ketamiz. Lekin bu ta'rifda biroz g'alizlik bor, chunki sinonimlar ma'nosi deyarli bir-biriga yaqin bo'lgan va birining o'rnida ikkinchisi uni qo'llash mumkin bo'lgan so'zlar nuqtai nazardan ular muayyan paradigmani tashkil qiladi. Shakldoshlik nuqtai nazardan amonimlar, paronimlar, paronimlar, shakldoshlik nuqtai nazardan paronimlar. Demak, mana shunday tasniflanishini o'zini o'zidayoq bevosita o'sha leksik sarf birliklarining muayyan paradigmadagi ifodasini ko'rishimiz mumkin. Leksemalar o'rtasidagi paradigmatik munosabat bilan birgalikda sintagmatik munosabat ham mavjudki, sintagmatika asosan nutqiy birliklar, masalan, leksik sarf birligi sifatida qaraydigan bo'lsak, leksik birlikning o'sha nutqiy jarayondagi imkoniyati deb aytishimiz mumkin. Demak, masalan, o'sha konnotativ ma'nolar yoki okkazional ma'nolarni aynan o'sha matn tarkibiga yoki nutqiy jarayonga kirgandagi bosh ma'nosidan umuman mutlaq holatdagi boshqa ma'noni ifodalanish imkoniyati aynan sintagmatika bilan bog'liq deb aytishimiz mumkin. Masalan, kalla so'zini olib qaraydigan bo'lsak, kalla so'zi asosan hayvonlarga nisbatan qo'llanilsa, bosh so'zi insonga nisbatan qo'llanilishi. Lekin nutqiy jarayonda ba'zi o'rinda boshim og'rib qoldi deymizda, ba'zi o'rinda kallasi zo'r ishlaydi deymiz, lekin boshi zo'r ishlaydi deyishimiz nutqiy imkoniyat darajasi deb ayta olmaymiz. Bundan tashqari, masalan, kompyuter so'zini olib qaraydigan bo'lsak, o'sha okkazional birlik sifatida matn tarkibiga kiritilganda uning kompyuteri zo'r ishlaydi deb aytishimiz mumkin, lekin kompyuter ilmiy termin, ilmiy atama sifatida qo'llanilganda uning bosh ma'nosi umuman boshqa bir mazmun, leksik ma'no biriktirganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, mana shunday imkoniyatlar, ya'ni leksik birlikning matn tarkibiga kirgandan keyingi o'zgacha tus olishi, o'zgacha ma'no, ya'ni okkazional yoki konnotativ ma'noni olishi aynan leksik birliklarning sintagmatik xususiyatlari deb aytamiz. Leksikografiya asosan lug'at tuzish ishi bilan shug'ullanuvchi tilning alohida tilshunoslikning alohida bo'limi sifatida qayd etiladi va bu nuqtai nazardan leksikografiyaning o'rganish obyekti so'z deb ayta olamiz. Leksikografiya asosan nima bilan shug'ullanadi? Leksikografiya asosan lug'at tuzish prinsiplari va lug'at tuzish tamoyillarini ishlab chiqaradi. Ikkinchidan, leksikografiya shu kungacha yaratilgan va yaratilishi lozim bo'lgan lug'atlarni o'rganadi va muayyan tavsiyalar beradi. Bundan tashqari, leksikologiyaning 3-chi vazifasi, leksikografiyaning 3-chi vazifasi lug'atshunoslarning ishini tashkil etadi va 4-chidan, o'sha belgilangan yaratilishi lozim bo'lgan lug'atlarni belgilab aniq maqsad asosida o'sha lug'at tuzish uchun zarur bo'lgan zaruriy kartotekalar fondini shakllantirish ham leksikografiyaning vazifasiga kiradi va shuningdek oldiga qo'yilgan o'sha zarur bo'lgan yaratilishi lozim bo'lgan lug'atlarni tuzish leksikografiyaning alohida vazifalari sifatida qayd etiladi. Xo'p, leksikografiya lug'atning ishi asosan lug'at tuzish, lug'at yaratish bilan bog'liq ekan, bitta narsa, bitta savol tug'iladiki, lug'at o'zi nima? Lug'at agar tom ma'noda ilmiy nuqtai nazardan ta'rif beradigan bo'lsak, demak, til birliklari asosan fonetik, fonologik, leksik, semantik, shuningdek, morfologik, frazeologik birliklarning muayyan tartib asosida joylashtirilgan va ularning izohi ta'riflanadigan, tavsiflanadigan manbaga biz lug'at deb ayta olamiz. O'zbek tilshunosligida lug'atshunoslik juda ham uzoq qadimiy bir tarixiy bir ko'rinishga egaki, bu degani xalifalik davri, ya'ni arab istilosi davridan bevosita tosh kungacha bo'lgan til tarixiy taraqqiyoti natijalarida o'zbek lug'atchiligining
tom ma'nodagi bir tarixiy taraqqiyotini yoki nodir namunalarini ko'rishimiz mumkin. Xususan xalifalik davrida ham Beruniyning o'z ishlarida saydana, ya'ni dorvor madallarga bag'ishlangan lug'atning yaratilishi va bu lug'atning bir ko'rinishda dialektal, ikkinchi ko'rinishda bevosita izohli, uchinchi ko'rinishda etimologik lug'atning ilk namunasi sifatida qayd etilishi yoki 11 asrga kelib bevosita Mahmud Qoshg'ariyni Divan lug'ati turk asari, ya'ni lug'atining yaratilishi, 14-15 asrlarda Navoiy asarlari uchun yaratilgan Badoyal lug'at, Sangloq, Abushqa lug'atlarining yuzaga kelishi bilan bevosita muhim ahamiyatga ega deb ayta olamiz. 1963 yilda rus turkologi Baravkov shunday bir fikrni bildiradiki, ya'ni o'zbek tilshunosligida ya'ni shunday bir nodir lug'atlar bo'la turib, nima uchundir maxsus bu lug'atlar o'zbek xalqi tomonidan maxsus o'rganilmaganligini afsus nadomat bilan qayd etganligini ko'rishimiz mumkin. O'zbek leksikografiyasi tom ma'nodagi ilmiy soha, o'zining o'rganish obyekti, maqsadi, vazifasiga ega bo'lgan ilmiy soha sifatida faqatgina 20 asrning 50 yillaridan shakllandi deb ayta olamiz. Va dastlabki yaratilgan lug'atlar, demak, qadimiy uzoq bir tarixga ega bo'lishi bilan birgalikda bu degani leksikologiya ilmiy soha sifatida faqatgina, ya'ni ta'kidlayman, 20 asrning 50 yillarida shakllandi va dastlabki yaratilgan lug'atlar asosan biron bir asar tilini o'rganish, masalan, yuqorida qayd etganimizdek, Navoiy asarlari tilini o'rganish uchun maqsad qilingan holatda tuzilgan bo'lsa, 50 yillarda lug'atshunoslikni shakllanishida bevosita lug'atlarning bir qancha turlari yaratilganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'sha izohli lug'atlar, chappa lug'atlar, yoki ters lug'atlar, chastotali lug'atlar, bir tilli lug'atlar, ko'p tilli lug'atlar hamda soha lug'atlarining yaratilishi asosan o'sha leksikografiyaning ilmiy soha sifatida takomillashuvini ko'rsatadi deb aytishimiz mumkin. Xo'p, lug'atlar, lug'at turlari va tiplariga to'xtaladigan bo'lsak, lug'atlarni biz dastlab ikki turga ajratamiz. Ya'ni lug'atlar dastlab ikki turga ajratiladi. Demak, birinchisi ensiklopediyik lug'atlar. Ensiklopediyik, ya'ni qomusiy lug'atlar. Qomusiy lug'atlar. Ikkinchisi ayrim adabiyotlarda filologik filologik yoki ba'zi adabiyotlarda maxsus lug'atlar. Maxsus lug'atlar turiga ajratiladi. Endi ensiklopedik lug'atlarning o'zini yana ikkiga ajratishimiz mumkin. Ya'ni ensiklopedik lug'atlarni ikkiga ajratganimizda ham asosan, demak, umum iste'mol ensiklopedik, ya'ni umum ensiklopedik lug'atlar qomusiy lug'atlar va soha ensiklopediyik lug'atlari tarzida ajratishimiz mumkin. Ensiklopediya o'zi nima? Ensiklopediya deganiki, demak, o'sha aslida lug'at ma'lumotlari asosan vokabular tarzida, ya'ni fransuz tilidagi vokabular deganiki, keng ma'nodagi tushunchani, ya'ni biror bir tushuncha haqida batafsil ma'lumot berishni qamragan lug'atlar ensiklopediyik lug'atlar hisoblanadi. Bunday qomusiy lug'atlar bevosita, demak, ma'lumotni kengligi, to'la to'kisligi, to'liq oxirigacha batafsil ma'lumot yoki tushuncha berishni maqsad qilganligi bilan boshqa lug'at turlaridan farqlanadi. Tilshunos Shavkat Rahmatullayev o'zining o'sha ishlarida, qator lug'atshunoslikka bag'ishlangan ishlarida bevosita shunday fikr bildiradiki, ensiklopediyik, ya'ni qomusiy lug'atlarni lug'atlar tarkibida qaramaslik kerak, chunki ulardagi bitta lug'at maqolasining o'zi kamida 3-4 betlik ma'lumotni qamraydi degan nuqtai nazardan yondashadi.
Бирок, нима бўлганда ҳам, энциклопедик луғатдаги, яъни маълумот кўрсатгичлари тўғри ҳолатда берилган тақдирда ҳам, лекин ўша араб грамматикачилари анъаналарини давом эттирган ҳолатда муайян ўша ҳарфий бирликлар асосида жойлаштирилиши, муайян тартибда берилиши нуқтаи назардан, яъни араб луғатчилиги анъаналарини давом эттирёётганлиги нуқтаи назардан, уларни ҳам луғат таркибида қараб ўрганиб келяпмиз деб айта оламиз. Яъни қомусий луғатларни умумқомусий луғатлар таркибига таркибида биз кўпинча нимани назарда тутамиз? Асосан халқнинг барча ижтимоий вакиллари учун, яъни барча вакиллари учун баробар тушунарли бўлган қомусий луғатларни энциклопедик луғатлар, яъни умум энциклопедик луғатлар қаторида кўришимиз мумкин. Масалан, саломатлик энциклопедияси ёки киниш маданияти энциклопедияси, болалар энциклопедияси ва ҳоказо. Демак, мана шундай луғатлар умум энциклопедик луғатлар қатория киритилади. Энциклопедик луғатларнинг икинчи бир тури сифатида эса асосан муайян соҳа терминлари учун яратилган энциклопедик луғатлар назарда тутилади. Масалан, тилшунослик нуқтаи назаридан қарайдиган бўлсак, рус тилида ўша лингвистический энциклопедический словарь, яъни лингвистический энциклопедический словарь деб берилишида асосан ўша лингвистик терминларнинг энциклопедик луғати шакллантирилганлигини кўришимиз мумкин. Яъни ҳар қандай тушунча лингвистика, яъни тилшунослик соҳасига оид бўлган барча атама терминлар тўлиқ ҳолатда у ерда батафсил таҳлил қилинади, маълумот берилади ва бу тушунчани ўрганилиши, бу тушунча доирасида амалга оширилган илмий ишлар, бу тушунчанинг, масалан, тилшуносликнинг алоҳида бир соҳаси сифатида қаралиши ва ҳоказо маълумотлар тўлиқ ҳолатда берилади. Undan keyingi bir lug'at turlari sifatida, demak, filologik yoki maxsus lug'atlarni aytishimiz mumkinki, filologik lug'atlar sifatida o'zbek tilshunosligida asosan o'sha soha, ya'ni filologiya sohasiga oid bo'lgan termin, ya'ni lug'atlarni shakllantirilishida Shavkat Rahmatullayev, Azim Hojiyev, Hasanboy Jamolxonov va hokazo ko'plab tilshunos olimlarimizning alohida xizmatlari borki, ular tomonidan sinonimlarning izohli lug'ati, antonimlarning izohli lug'atlari yoki o'sha Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti ilmiy tadqiqot tekshirish instituti tomonidan yaratilgan so'nggi yillardagi 5 tomli o'zbek tilining izohli lug'atlarini yoki o'sha paronimlar lug'atlari, chappa lug'atlar, ters lug'atlar va hokazo lug'atlarimizni keltirishimiz mumkin. Demak, bu lug'atlar o'zining o'sha muayyan soha, ya'ni tilshunoslik sohasi terminlarini izohlash, asoslashga yo'naltirilganligi bilan qomusiy lug'atlardan bevosita farqlanadi deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari, lug'atlarda lug'at maqolalarining joylashtirilish tartibi va sxemalari ham mavjudki, lug'at maqolalarining joylashtirilish tartibi va sxemalari muayyan tartib asosida amalga oshiriladi. Masalan, o'sha harfiy birliklar uzr adashdim boshni. Demak, lug'atlar asosan ikkiga ajratib olamiz. Qomusiy lug'atlar, ya'ni ensiklopedik yoki qomusiy lug'atlar va ikkinchisi maxsus lug'atlar. Qomusiy lug'atlar, ya'ni ensiklopedik lug'atlar asosan muayyan o'sha tushuncha haqida batafsil to'liq ma'lumot berishni maqsad qilganligi holatda maxsus yoki o'sha filologik lug'atlardan bevosita farqlanadi deb aytishimiz mumkin. O'zbek tilshunosligida lug'atchilik juda ham qadimiy tarixga ega bo'lib, bevosita maxsus lug'atlarni
Адаштым. Lugatlarni dastlab ikkiga ajratib olamiz. Ensiklopedik yoki qomusiy lugatlar va ikkinchisi maxsus yoki filologik lugatlarga. Ensiklopedik lugatlar asosan oddiy lugatlardan nimasi bilan farq qiladi? Ensiklopedik lugatlar aslida o'sha vokabular, ma'lumotlar vokabular tarzida berilishi. Bu degani vokabula so'zi aslida fransuzcha so'zdan olingan bo'lib, vokabular deganiki, demak, biror bir tushuncha yoki hodisa haqida to'liq batafsil ma'lumot berish maqsad qilinganligini anglatadi deb aytishimiz mumkin. Ensiklopedik, ya'ni qomusiy lug'atlar asosan o'z ichida yana ikkiga ajratiladi. Birinchisi, demak, soha lug'atlari, soha ensiklopedik lug'atlari va ikkinchisi umum ensiklopedik lug'atlar. Soha ensiklopedik lug'atlari sifatida shuni aytishimiz mumkinki, demak, muayyan sohaga bag'ishlangan yoki ilmiy terminlarni yoritishga bag'ishlangan va o'sha soha uchun asqotadigan barcha izohlarni qamrab oluvchi lug'at turlari deb aytishimiz mumkin. Ensiklopedik lug'at, masalan, deyishimiz mumkinki, yana rus tilida lingvistik ensiklopedik slovar yoki Azim Hojiyevning lingvistik terminlarining izohli lug'ati deb aytishimiz mumkin. Lekin lingvistik terminlarining izohli lug'ati ham soha lug'ati sifatida qayd etiladiki, u ensiklopedik lug'at darajasida deb bera olmaymiz. Rus tilidagi lingvistik ensiklopedik slovarda har bir termin tushuncha haqida ilmiy ma'lumot beriladi va bu soha bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, olib borilayotgan tadqiqot natijalari va hokazolar tarzida keng batafsil ma'lumot berilganligini ko'rishimiz mumkin. Ensiklopedik qomusiy lug'atlarning ikkinchi bir ko'rinish sifatida shuni aytish mumkinki, bu o'sha umum ensiklopediyalari, ya'ni xalq vakillarining barchasi uchun tushunarli bo'lgan lug'at turlarini misol sifatida keltirishimiz mumkin. Masalan, o'sha bolalar ensiklopediyasi yoki salomatlik ensiklopediyasi, uy ro'zg'or ensiklopediyasi kabi lug'atlarni aynan o'sha umum ensiklopedik lug'atlari qatoriga kiritishimiz mumkin. Undan tashqari ikkinchi lug'atlar turi sifatida maxsus yoki filologik lug'atlarni qayd etishimiz mumkinki, maxsus lug'atlar, ya'ni o'zbek tilshunosligida lug'atchilik ishining shakllanishi 50-chi yillarga borib taqaladigan bo'lsa, demak 50-chi yillardan Shavkat Rahmatullayev, Hasanboy Jamolxonov, Azim Hojiyev kabi yoki ilmiy tadqiqot Alisher Navoiy nomidagi hozirgi kundagi Alisher Navoiy nomidagi o'zbek tili va adabiyoti universiteti xodimlari tomonidan yaratilgan izohli lug'atlarni, 5 tomli izohli lug'atlarni qayd etadigan bo'lsak, aynan mana shu maxsus yoki filologik lug'atlarni turi sifatida misol qilib keltirishimiz mumkin. O'zbek leksikografiyasi ilmining shakllanishida asosan yuqorida qayd etgan tilshunos olimlarimizning fikrlari va ularning izlanishlari va ularning xizmatlari keng bo'ldiki, natijada o'sha bir qator o'zbek tilshunosligidagi izohli yoki amonimlarning izohli lug'atlari, antonimlarning, sinonimlarning izohli lug'atlari yoki o'sha o'zbek tilining Shavkat Rahmatullayev tomonidan etimologik lug'atlarining tuzilishi va tayyorlanishi, demak, o'zbek leksikografiyasi ilmining juda ham takomilini, keyingi davrlardagi rivojini bir namunasi deb aytishimiz mumkin. Demak, dastlabki o'sha lug'atchilik 50-chi yillardan rivojlangan bo'lsa va lug'atchilik tarixida dastlabki o'rinlarda xalifalik davridan tortib, demak, 14-15 asrlargacha yaratilgan lug'atlar muayyan ma'noda muayyan asar tilini o'rganish uchun bag'ishlab yaratilgan lug'atlar qatoridan joy olgan bo'lsa, keyingi bir yilda yaratilgan lug'atlar muayyan sohani qamraganligi va har bir o'sha soha uchun zaruriy bo'lgan termin atamalarini izohlashga,
ularni tavsiflashga qaratilganligi bilan boy edi va bu nuqtai nazardan ensiklopedik lug'atlar, maxsus lug'atlar, filologik lug'atlar, yuqorida sanagan lug'atlarimiz qatoridan o'rin olgan chastotali lug'atlarni yaratilishi, demak, o'zbek leksikografiya ilmining takomillashuvini ko'rsatadi deb aytishimiz mumkin. Endi lug'atlarda maqollarning joylashtirilish tartibi va sxemalari haqida gapiradigan bo'lsak, lug'atlardagi maqolalar asosan o'sha arab grammatikachilari lug'atshunosligi an'anasini davom ettirgan holatda muayyan qat'iy tartib asosida davom ettirilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, birinchi o'rinda lug'at maqolalari alifbo tartibida joylashtirilishi lozim. Ikkinchi o'rinda har qanday mana masalan qomusiy lug'atlar misolida aytadigan bo'lsak, agar biron bir mana masalan deyishimiz mumkin Toshkent tushunchasi, ya'ni leksemasi haqida leksemasini lug'atga joylashtirilishida dastlab o'sha Toshkent shahrining O'zbekiston Respublikasining poytaxti ekanligi, Toshkent shahrini industrial holati, ishlab chiqarish obyektlari, istirohat bog'lari, tarixiy joylari va hokazolar haqida to'liq ma'lumot berilgandan keyin aynan mana shu nom bilan bog'liq bo'lgan keyingi o'rinda ta'lim muassasalari yoki o'sha undan keyingi o'rinlarda mana masalan o'sha teatrlar yoki kinoteatrlar va hokazo nuqtai nazardan izohlanishi qat'iy tartibni talab etadi deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari mana masalan yana ham aniqroq bir misol aytadigan bo'lsak, Mendeleyev davriy sistemasi haqida ensiklopedik lug'atdan ma'lumot olish uchun yoki ma'lumot joylashtirish uchun dastlab Mendeleyevning kim ekanligi lug'atga joylashtirilishi kerak. Lug'atda, demak, Mendeleyevni kim ekanligi haqida tushuncha berilgandan keyin, ma'lumot berilgandan keyingina u bilan bog'liq bo'lgan ishlar va Mendeleyev davriy sistemadagi elementlar xususiyati haqida ma'lumot berish ham lug'at maqollarining joylashtirilish tartibi sxemasi deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari lug'atlarning ko'rinishlari tiplari sifatida yana ajratishimiz mumkinki, demak, birinchi o'rinda izohlanadigan lug'atlar. Ikkinchi o'rinda izohlanmaydigan. Izohlanmaydigan lug'atlarga ham ajratiladi. Izohlanadigan lug'atlar haqida gapiradigan bo'lsak, demak, o'zbek tilining 5 tonli izohli lug'ati aynan o'sha izohlanadigan lug'at ko'rinishini namoyon etadi deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari o'zbek tili frazeologizmlarining izohli lug'ati, antonimlarning izohli lug'ati, sinonim, amonimlarning izohli lug'ati aynan lug'atlarning izohlanadigan tipini tashkil etadi. Lug'atlarning izohlanmaydigan ko'rinishi sifatida imlo lug'atlari, orfografik o'sha imlo lug'atlari, orfoepik lug'atlarni lug'atlarning izohlanmaydigan ko'rinishi sifatida qayd etamiz deb ayta olamiz. Undan tashqari lug'atlarda tillarning ishtirokini yoki tillarning soni nuqtai nazardan ham ajratishimiz mumkin. Bu nuqtai nazardan lug'atlar bir tilli lug'atlar, ikki tilli lug'atlar va ko'p tilli lug'atlar qatoriga turlariga ajratiladi. Xulosa qilib aytganimizda, leksikografiya tilshunoslikning lug'at tuzish ishi bilan shug'ullanuvchi alohida sohasi sanaladi va uning maqsadi, vazifasi yuqorida qayd etganimizdek, yaratilgan va yaratilishi kerak bo'lgan lug'atlarni belgilash, lug'atshunoslarning ishlarini tashkil etish, kartoteka fondini shakllantirish va hokazolardan iborat deb ayta olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.